Siz hiç hem otelinizde aşık bulmadınız mı Devir Hanım? Sen katta bo'lib qolib, amakinga qarshi chiqyapsanmi? Sen to'da boshmisan? Hozir to'da qolibdim. Uni kutmanglar, bugun kelmaydi. Qiz o'rtog'i bilan. Qanchalar chiroyli qizligini bilasanmi? Maşallah, aslanga nasib qilsin. Nega kulyapsan? Juda oshirib yuboribmanmi? Yo, rostdan, yo. Unday bo'lsa nega kulyapsan? Bizni vaqtimizda dasturxonda tartib nizomi bo'lar edi. Na ayollikni epladi, na onalikni. Jihandan so'rangchi, unga kim onalik qilgan ekan? Kim bo'lsa ham o'zini 7 jahonning hokimronidek tutadi. Ro'shnoz bo'lish uchun kerak sabab deb o'ylayman. Talayotganimda menda oddiy sabab bor edi. Nima edi? Insonlarni oilalardan himoya qilish.